Hammaga assalomu alaykum, Elyorjon Uz kanalini hurmatli obunachilari. 24 aprel kunga payshanba. Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Qumtepa mol bozoriga keldim men. Yosh yosh ko'chatlardan video qilib beraman sizlarga. Ana. O'zi sut emdilar, o'tga kirib qolgan. 7,5 milliondan 9,5 milliongacha deyapti. Kami bor ekan. Местный ham bor, voqasi ham bor, aralash. O'zinglar. Hozir nomerini olib qo'yaman akani. 90 ga yaqin, mana shu 10,5 bo'libdi. 10,5 millionga sotilibdi. O ikkita ham sizdanmi? 10 milliondan? Mana shu ikkovini 10 milliondan qilishyapti. 90 plyus. 10 milliondan bermayapti. Bozor 10 milliondan so'rayapti. Mana go'zal. Hozir aka nomerini olaman, qiziqqanlar telefon qilaverasiz. Nomeringizni aytib yuboring, Azizbek aka. Nomeringizni. 50 715 91 91. Ana uka chekkadagi qoralar so'rashdimi? 9,5dan? Shekon 9,5dan so'rashgan ekan. Qop-qora o'zaychalar, buqachalar. Rangi chiroyli. 13,5dan savdo bo'libdi, uchovi berilmagan mana 1 metr, 1 metrdan oshiq, 1,5 ga yaqin bo'lgan местный buqachalar. Nari ikkovichi sizdanmi yo? Uchovi. O sizniki emasmi? Nomeringizni bering. 94lik 802 802 0033. 0033. Dastavkalari hamma yo'q ichida. Telefon qilaverasizlar qiziqqanlar. Kimgadir videoda katta ko'rinishi mumkin, kimgadir kichkina ko'rinishi mumkin. Bo'yi shu 1,5 gacha bo'lgan buqachalar 1,10 chiqmaydi bular. 1,5 atrofida, birdan oshiqlar. Mana sifati chiroyli, o'zimizni местный buqalar. Bozoringizni bersin, sog'. Nechi pulga bordi aka bu? 14 ga bordi. 14 ga 1,5 plyus 1,10 ga yaqin buqa. 14 million berilgani yo'q ekan. Местный buqa mana. 14 ga bordi, berilgani yo'q. Aka, Qashqatoy nechi pulga bordi? 12 million. 1 metr oshiqroq, 1,5 ga yaqin. 12 millionga savdo bo'lgan, berilgani yo'q bu yerda. Jupi 28 million savdosi bo'lyapti. Savdo bo'lyapti 14 milliondan. Bir o'nga yaqin bo'lgan buqalar. Orqalari chiroyli ekan. Kaltaroq ekan, orqalari chiroyli. Bittasi qizil, bittasi qora ola. Ha, puli yetmayapti ekan, shanba kuni qo'yimni sotib beraman kamini deyapti. 13 million 200 ga man bu sotib 2 o'yinga Endi 13 million 200. Mayli, qizilini. Sen 13 ga oling. Qizilini отдельно savdo qilishi bor. 13 million 200 ming. O'zimizni местный qizillardan. Uchta mana bir o'nlik buqalar. Местный, местный degan sifati yaxshilari. 3,48 million so'radi deyapti. Qo'shsa sotaman deyapti. Hozir nomerini olaman, qiziqsalar ham telefon qilaverasiz. Ikkovi ham ama sifati zo'r ekan. Qora, nomeringizni berasizmi? Nomeringizni, bu to'rtinchisi bu. Buni o'zi nechi pul? Buni 12,5 savdo bo'ldi hozir. 12,5 savdo bo'lyapti. 1,5 plyus. 1,10 ga yaqin, 1,5 oshiqroq bo'lgan buqacha. To'rtinchisi bu. O uchtasi nomerini bering. 94lik 94lik 326 326 70 19. 70 19. Dastavkasi ichida, xudo xolasa 48 ga qo'shsami? Kelishsak dastavkasini ham qilib qilib beraman deyapti mana. Sifati chiroylilar ekan. Nechi pul jubi? 29 kami bor. 29 jupi kami bor. Bozor savdo qildimi aka bularni? 27,5 savdo bo'lyapti. 1.5 dan oshiq. 27. Perseptilar siznikimi o'shalar ham? 28 qilishdi. Nomeringizni bering aka. 99 99lik 490 490 43 72. Yana ikkitasi bor ekan akani. Qancha 20 qancha? 28 qilishdi. 30 million kami bor. 30 million kami bor. 28 million qilishdi, berilmabdi mana mana shu. Ikkovi jupiga. 1.5lik buqachalar. Kattaroq, kichkinaroq ko'rinadi. Bo'ylari o'sha 1.5 plus minusda. Suvda ham to'palan bilan bo'lyapti. Bozor so'radimi aka? Bozor mana uni 21 so'rashdi aka. Qizildimi? Ha, mana unisi. Ha, u Qozog'iston. Jupini 40 million 500 so'rashdi aka. 40 million 500 jupi. 15 plus bo'lgan bu ekan. Bu ham sizlardanmi? Necha puldan pullari? 16dan beradi. 16 dan kami bor. 1.15lik buqalar. O'zimizni местный buqalar ekan. Qaysini bular savdosi bo'ldimi? Qaysinisini savdosi bo'ldi? 15 million deyishdi. 15 million? 14,5. Mana qorani 14 million 600. 14 million 600. Shvedda 14,5. Shvedda 14,5 savdo bo'lgan mana. Telefon qilishsa dastavkasini qilib beraverasiz-a? Nomeringizni bering. 91lik 91lik 158 158 08 37. 08 37. Qiziqqanlar telefon qilaverasizlar, yetkazib olib borib berishadi. Yo borib ustida kelib kelishsalaring, uylarga olib borib baylab berishadi. Buni o'zi naddenni nechi pul qildi dedi? Jupiga 40 million 500 ming qilishdi. Yo'q, buni naddenni o'zi 21. 21 million mana shu Qozog'iston buqasini gibrid ekan. 21 savdo bo'libdi. Ana kallalari ham tuxumbosh. Oyoq qo'llari ham polvon. O'zim to'latib olaman degan yana chiroyli buqa ekan. Necha pulga bordi aka? 13? 13 millionga. Berilgani yo'q, bir 10dan oshiq, bir 15 ga yaqin. 17 million? Oldingizmi? Narx aytyapmiz 17 million. 17 million kami bor mana. Ichida bor ekan Qirg'iziston parvari. Qarang baqa. Savdo bo'ldimi? Qanchaga bordi? 15 million 300 ming. Bir o'n Olani olinglar, bo'lmasa olani. Nomerni bering. 94lik 854 854 67 67. 67 67 o'rtoqlari bilan. Muhabbas ekan. Qirg'izistonda yegan payt. 6ta 17 milliondan baraka bo'pti mana. Buqalar. Bitta, ikkita, mana uchinchisi. Mana to'rtinchisi, mana beshinchisi. Qanchalar Qirg'izistondagi ekan mana. Uning orqalaridan nima deyapti? 17 milliondan 6 ta baraka bo'lgan. KG. Bo'ylari 1.15 atrofidagi buqalar. Bittasi 18, bittasi 19 bo'libdi. Ingichkarog'i 18 million. Narigisi 19 million savdo bo'lgan. Qozog'iston gibridlari. Shox yo'q variantlarida mana bo'ylari 1.10 plus. 18 ga 19 sotilibdi. 19 million. Bo'yi 1.15. 19 millionga sotilibdi olish. Bu jupi nechi pul aka? 18dan deyapsiz so'ra. 18 dan savdosi bo'ldimi aka? Qanchadan? 16,5. 16,5 dan berilmabdi. 18 kami bor. Bunisi ham qozoqmi? Qozog'istonniki. Pullari nechi puldan? Pullari deyman, nomeringizni ayting, so'radim. 49 49 99 138 boshidan ayting. 99lik 99lik 138 138 17 00. 17.01. Bozorga chiqmaganga gangib qoldim. Narxlarni eshitib, mana orqalari. 1.10 plus 1.15 ga yaqin. Bola parodalarda mana ko'chati 18 ozgina kami bor deyapti. Mana tuxumbosh. Bu joyda turib qolgan ekan. Ko'chati chiroyli ekan. Orqa oldi hamma yo'g'i joyida. 18 milliondan 23 milliongacha. Ho. Aralash tinchlik. Yo'l ochilgani yo'q, yo'llar bek. 23 milliongacha. Mashinasini ko'chati dahshat ekan. 23 kami bor deyapti. Hozir nomerini olamiz. Shu boqsa bo'laveradigan ekan. Aka nomer berasizmi? Ayting. 99lik 138 17 00. Qiziqqanlar telefon qilaverasizlar. Dastlabkasi ichida, xudo xohlasa. Dastlabkasi ichida. Bitta prosa bilan. Ha, ha, qilib beramiz aka. Sirasi bitta so'raganda 17 milliondan so'radi. Jufi. 4 son ekan ikkovi ham. Bolalar. Sifati chiroyli kerak deganga mana. Maza qilib boqaman deganga. Dilmurod nomerni aytib yuboring. 90lik 231 231 08 08 55. 55. Mana sifati zo'r. Любой payt bozorda ham 1-200 ming turadi. Orqalari ham joyida. Shveddan qolishmaydigan bo'zaylar ekan. Boshlarni qarang bu jonivorlar. 1.15 atrofida. O'zim yaxshi ko'rgan talg'ir. Xo'sh, tog'a, necha pulga bordi bu? 18 tepasida bo'lyapti aka. 18 tepasida. 20 million kami bor, 18 tepasida ekan. Yo'g'on narsa ekan, Qirg'izistonniki ekan bu ham. Ayoqlaridan o'zi sirasi bilinadi, qarang Qirg'iziston lavbaqalari. Necha pulga bordi shep bu? 16 million 300 ming. Uzun ekan, bo'yi kaltaroq ekan. Mashina 18 edi yaqinda. 17 18 edi. Qaytdimi bozor hozir? 2 oydan beri chiqqanim. Qaytganimi bu? Bozor qaytdi deyishyapti. Men 2 oydan beri bozorga ham chiqqanim yo'q. Mesni bu qo'li. 33,5 ga berilmagan o'zini variantida. 1.15 oshiqroq 1.20 ga yaqin. O'zimizni mesni buqalardan. Nomerni bering aka. Internetda sotib yuboramiz. Nomeringizni bering. Sotilib ketadi. 91lik 676 32 50. 32 50 mana. O'zim semirtirib olaman deganga zo'r variant. Ko'rinishidan yosh kattaroq sigir ekan, sutdor ekan. Necha pul berdilar qora aka? Barter qilish. Mana yakka molga bitta tuqqan Ha. Bu 5-6 tuqqan molni alishtiryapti. Ha, u Ustida biz barter qilishyapti. Qari mol ekan. Bunga barter qilaylik deyishyapti. Bu bo'g'ozmi? Qisir sog'di ekan bu. Buchi? Necha pulga bordi bu? 20 millionga bordi. Nechta tuqqan aka bu? 3-chi yo 4-chi bolasi bo'g'oz. 20 ga boribdi. Ana sigir ham sizdanmi? Yo'q, yo'q, men Puli nechi pul? Malla shved. Nechinchi bolasi, puli nechi Ikkinchi pul? bolasi 5 litr sutga ko'rishga libi odamga sotaveramiz. Nomeringizni ayting. 90 369 11 19. Yaqinroqdan hozir video qilaman. Sutkalari ham zo'r. Bolasi xonajin. Bolasi xonajin. Yuvosh ha mol. Ha, buqaga kirib qoldi. Novvoyga qo'ysa hozir qochadi. O'sha qochadigan bo'lib qoldi. Ro'zg'or bop sigir ekan, bitta ro'zg'orni bemalol sut bilan ta'minlaydi. Aka, bozoringizni bersin. To'rtta xonajin. Nechi puldan pullari, aka? Bular 8,5 deyman, bular 9,5. 8,5 dan 9,5 dan kami bor. Mashina savdo bo'ldimi, aka? Qancha bo'ldi? 8 million 400 berilmagan, 1.5. 78. 7 million 800. Bularichi? 200 ming so'm jupi. Jupi 15 million 200 ming bo'lgan savdosi mana. Xo'nazinchalar. Aka, nomer berasizmi? Berinchi. 91lik 666 666 42 66. 42 66 telefon qilaverasizlar. Доставка sini ichida qilib beradi, xudo xohlasa. Uylarga yetkazib berishadi. Elyorjon uz. Elyorjonuz. Yana bir ko'rsatay. Bozoringizni bersin, aka. Hammani topganiga Alloh baraka bersin. Sog' bo'linglar. Yo'q, pux yem bozorini ham bitta video qilib chiqib ketaman endi.